Hammaga assalomu alaykum, доброе утро. Так, ko'cha ancha-muncha sovuq. O'tgan yil bundan ham sovuqda ishlagan ekanmiz. Так, Cobalt, как всегда, orqasidan suv urib yuborgan. Сиденье yuviladi, yangi чехол taqiladi, gilam yuviladi, yangi полик qo'yiladi. Hamma detallar judayam abgor holatda. Kraskalanadi hamma detallar. Mana shu orqadagi to'rtta teshik kleylanadi. И кусок шумка bilan yopishtirib yuboriladi. Suv o'tib ketgan ichida. Так, bagajga e'tibor ham bermagan. Bagajda hamma narsasini yechish kerak ekan bagajni ham. Да. Потолок желает лучшего. Ani dog' ketsa bo'ldi. O'shani dog' yaxshigina. Endi ремень ko'ramiz, agar hammasi klipsasidan sinib ketgan bo'lsa, mayli, yechib qilib beraveramiz. Uni klipsasi sinib ketadi ko'pinchalik. Xizmatli bo'lsa, bemalol qilamiz. Salomat bo'linglar.